that we're dealing with now. assalomu alaykum <laughs> qadrli yurtdoshlar bizni uzo yaqindan kuzatib turgan obunachilarimiz qadrli vatandoshlarimiz musofir yurtlarda ishlab yurgan jamiki yurtdoshlarimiz aka uka opa singillarimiz yurtdoshlar kanalimizda sizlar bilan yana jonli ekranda ko'rishib turganimizdan xursandmiz yurtdoshlar hozirda rossiyada yani, chiqib borgan yangiliklarga qaraganda juda ko'pchilik hozir qiziqmoqda patentlar narxlari haqiqatdan ham oshadimi yo'qmi degan savol juda ko'pchilikni qiynayapti patentlar narxi albatta oshadi demaki man o'zim ham fmsga borganimda <laughs> fmsda bu haqida batafsil ma'lumotni oldim so'rab ko'rdim <laughs> patent narxi yangi yildan keyin besh ming to'qqiz yuz rublda bo'ladi yana juda ko'pchilik hozirda aytyapti patent eski to'lovda to'lab yurganlar <laughs> misol uchun yangi yilgadan o'tgandan keyin ushbu to'lovni to'laydimi degan savol qiziqtirmoqda man aynan ushbu savolni ham qiziqib so'rab ko'rdim ushbu savolga ham bitta javob berishdi hozirda ha to'laydi lekin hali buni aniq anga chiqargani yo'q lekin to'lashi yuz foiz aniq hamma yoqda ko'tariladi patent narxi dedi besh ming to'qqiz yuz rubl bo'ladi yana patentlar o'zgaradimi qandaydir bir id karta chiqadimi deb juda ko'pchilik savol berdi hozirchalik u id karta ikki ming yigirma ikkinchi yilga batamom ko'rib chiqilib polni tayyor bo'lindi hozir ushbu programma ustida rossiya federatsiyasi tashqi mehnat migratsiyasi ishlamoqda bu aynan shu yangi ko'rinishdagi patent id karta yal -lik yal -lik. o'n yillikka qiladigan o'n yildan keyin tugagandan keyin срогi yana o'n yilga cho'zib berveradi bu hozircha ikki ming yigirma ikkinchi yildan bo'ladi lekin patentning yangi turi chiqishi mumkin degan gaplar ham tarqalyapti fmsda hozirchalik u haqida aniq ma'lumot bera olmaymiz deyishdi men u haqda ham savol berib ko'rdim u haqda aniq javob berish olmadi patentlar narxi esa besh ming to'qqiz yuz rubldan bo'ldi aziz vatandoshlar e, yurtdoshlar aviabiletlar haqida ham sizlarga ma'lumot berib o'tmoqchiman aviabiletlar e, narxi samarqanddan e, samarqand moskva va moskva samarqand yo'nalishida qo'yilgan reyslarimiz bor hozirda trip kompaniyamizdan qo'yilgan reys moskva samarqand yigirma to'qqizinchi dekabr kuni uchadi norstar aviakompaniyasi qo'lingizga o'n kilo va yigirma uch kilo bagaj bilet narxi o'n sakkiz ming ruble ushbu ekrandagi adreslar orqali ham borib biletlarni xarid qilish olishingiz mumkin va ushbu ekrandagi telefon nomerlariga ham bog'lanib biletlarni onlayn tarzda ham xarid qilib olishingiz mumkin karta pul o'tkazmalari orqali batafsil qolgan barcha регулярный barcha reyslarga doimiy reyslarga ham, ham bizning aviakompaniyamizdan arzon narxlarda biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin kanalimizni kuzatishda davom eting yurtdoshlar albatta layk like, bosib ko'proq yurtdoshlarimizga tarqatishingizni so'rardim va obunasiz ko'rayotganlar kimda video pastida qizil yozuvda bo'lsa подписаться ushbu qizil yozuvni bosib albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang vatandoshlar kanalimizni kuzatishda davom eting qandaydir sizlarga qanaqadir ma'lumot yangilik e, bo'lsa qo'limizdan kelguncha ushbu joyga borib kommentariyada qoldirsalaring ushbu joyga borib sizlarga ma'lumotlarni barchasini yetkazishga video qilib ko'rsatishga harakat qilamiz aziz vatandoshlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar kanalimizda sizlar bilan yana ko'rishguncha deb qolamaz